Do'stlar, xudo xohlasa, bizlar ham ishlarimizni boshlab olganmiz. Hozir sizlar nov ishlar yetib turibdi bu yerda, nov ishlar aytilib turibdi, xudo xohlasa, hammasini bir qator ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Bunda yana eshiklarni установка etib berganmiz, xudo xohlasa, bu yerda uch eshik установка etganmiz. Поля mizni umumiy maydoni 300 kvadrat bo'ladi. Xudo xohlasa, yana boshlaganmiz. Negativlar bo'lmasin, klientimizni xohishina qarab do'shab turibmiz bu yerda. Фольга ham, пеноплэкс ham kerak dedi, mana dedi, o'shani do'shab ber dedi. Biz o'shani xohishina qarab do'shab berib turibmiz. Что bu dedi, bizlara dedi, betondan dedi, issiqlik yere o'tsin dedi. Bu ikkinchi etaj bo'ladi. Birinchi etaj ham sal bo'lsa ham qizsin dedi. Bizlar shuni hisobini olganda пеноплэкс bilan фольга do'shamasligiga qaror qildik. Xudo xohlasa, yana ko'rganlaringizni. Kimga ishingiz xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Xorazm santexnik xizmatlaridan murojaat qilaverasizlar.